Bu ona hangi suda ağır? Yalnız yaşadılar. Yalnızlık elbette fakat Allah kefas. Bizden afgan, otamızdan ahir. Moya su at getirdikken, koltuğu da ot, kolu da fakir bile yürüdü. Hani yüzge kereşiz kere bilesiniz de? Haa, yüzge kereşiz kere. Sokur koyun, bugün getirip sonradan kürük koyalım değil mi? Rahmat olasın. Sağ olun, tancari sağ olasın sizler. Ammalarınız sağ olasın. Bu barizge şükür. Ben daha doğru tutarımın kulları içeri dertliyorum. Asla ruhi talafı. Göksünseler hakiki rahı. Kim tanısa Rasul. Topu işte harakat kılaman diye yaxşı görəyində hər kim mehnat qoyursa yaxşı. Abi dualində təşəbbüs edirsiniz. Vay bola jollar, siz yaşayırsınız, qancollarınız sağ olsun. Öz keçirsiniz. Əslində sağ olun, obunacını kommentariyə yazıb qaldırdı. Bir obunacılarınızı göstərdim, mən qarılar bilə. Bizlarımız yox etdikən bolsa like, yox məyətdikən bolsa dislike, kommentariyələr yazıb abunə olmaganlar abunə olub. Ayoliga ko'tarmaydi qo'l kim tanisa Rasulullohni kim tanisa Rasulullohni avvalambor assalomu alaykum barcha yaxshi insonlar bizni kuzatib kelayotgan oqun blog kanalini barcha kuzatuvchilari hurmatli obunachilar yana bir bor assalomu alaykum azizlar biz hozir mana Yazyovon tumanidagi mana shu ko'mir sotilayotgan joyga keldik. Aynan xabaringiz bo'lsa, Anvarjon aka ustozimiz bundan bir necha kun burun ehson tarqatib yurganlarda bir yolg'iz onaxonning uylariga borib qolgandilar. O'shanda Anvar aka va'da bergandilar. Onaxon ko'mirni qo'qmay yoqavering, xudo xolasa olib kelib beraman deb va'da bergandilar. Xudo xolasa bugun ertalabdan Anvar aka kelib, onaxonga olib borib ko'mir tashlab kelinglar. Deb aytdilar, xudo xolasa hozir bu yerdan yaxshi ko'mirdan olamiz hamda bir ko'nglini ko'tarish uchun borib bozordan kasilkasi olib xudo xolasa borib mana shu yolg'iz yashaydigan onaxonda ham borib qollardan xabar olamiz. Aynan mana efirlarda Anvar akamiz karta qo'yyaptilar shu ehson uchun deb aynan bugungi pullar ana shu kartaga ehsonga tashlangan pullardan ishlatiladi. Albatta bu ko'pchilikni yordami bilan to'planayotgan pullar joy joylariga xudo xolasa yetib boradi. Endi ota aytyapti bu yerda 1150, 1280, 1300 so'm ekan. U yerda eng yaxshi ko'mir narigisi ekan, ham yaxshi yonar ekan, ham cho'qi ko'p turadi. Endi boramiz-da, shu yerdan xudo xolasa ko'mir olamiz. Kuzatib boringlar, videolarimiz yoqayotgan bo'lsa like, yoqmayotgan bo'lsa dislike, kommentariyalar yozib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ying. Aka, sizga ham berasiz-da bundan. Komandan. Bu kilo keladi? 2 kilo. Hatto 2 qop chiroyli keladi. Mana 1400 so'm ekan. Biz Qo'qonda ko'mir olardik 1200-1300 dan sotilyapti. Lekin Yazyovonda 1400 so'm ekan, arzon ekan. Kim boshqa yerlarga qaraganda 200 so'm, 300 so'm arzon sotilyapti bu Yazyovonda ko'mirlar. Masalan, ko'mir olmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, kelsa mana 3 xil variantda ko'mirlar bor ekan, narxlari har xil. 1200 dan ham bor, 1100 dan ham bor, 1150 dan ham bor. Ama lekin mana shu ko'mirda maqtadi, mana shu ko'mirda olamiz hamda o'sha bugun yolg'iz onani borib bir qollardan xabar oldik. Sizga sizlarga ichki pullarni berib, yillik-yillik olib berib, bunday deb aytdi. Necha pul bo'ladi aka 3 kilo? Yo'q, 105 ming. Bo'ladimi aka? Yo'q.
yaxshi ekan. Hali qiynalmay solaverasan da pechka. Qanchada? Bir xil yo'llarga mundan urib. Yo'q, qo'ying to'g'ri. Bo'lmasa sizlar kuzatinglar, mana ko'mirlarni ham olib oldik. Endi yo'lga otlanamiz. Videomizni davomini esa ana shu yolg'iz onamiz uylarida davom ettiramiz sizlar. Azizlar, mana ko'mirlarni ham olib oldik. Har galgidek mana Sardor aka hamroh bizga bugun. Yana bir bor endi Sardor aka sizlar salkam bizning komandadagi a'zo bo'lib qoldi. Assalomu alaykum, Oxunuqizi, Oxunuqizning kanalini obunachilari. Rahmat sizlarga shunchalik insonlarni ayamayapsizlar. Qanjonlar sog' bo'lsin. Vay. Endi azizlar, xudo xolasa mana shu bizning yozuvonda barchaga ma'lum va mashhur bo'lgan shashlikxonamiz bor. Har gal kelganda shu yerda o'zimiz ham shashlikimiz, juda ham mazali shashliklari. Yozuvonga kelganlar kuni Raygaz bilan Bansan ko'chasiga tushsalar, Alisher aka shashlik xotirasini ko'rsatib beradi. Bu ko'rib 24 soat mashinada. Bugun sal ozroqmi o'zi matkacha o'tib ketadi. Shashlikchilarda har bir video olgani kelganimizda ko'rib bo'lmaydi. Tutunni ichida ajoyib qolib ketishadi. Bir narsa qilib qidirib yurib top qolamiz bu bo'ldi. Aka bizga to'rtta ikkita non dorasiga chiroyli qilib qo'yib bering. Yaxshilab pishirasiz. Bu yerda shashlik ham olaylik. Abetlariga hozgina ko'ynilari ko'tariladi-da. O'zlaringni qalay ishlar? Qatnayapsizlarmi? Mana shashlik so'ngini olib pishirishni o'ylayman. Shashlikni bo'ydog'i deydimi? Nima o'g'il bolasi deydimi? Erkak. Ha? Erkak. Erkak. Telefonga ketdim. Dahi. O'zini aytadi-ku o'zi. Telefon. Bo'ldim tayyormi? Azizlar. Ha, rahmat aka. Xudo xolasa, bering, ashini shunday bering birinchi. Men bir obunachilarimizga ko'rsatdim-ku, mana qaranglar azizlar. Mana. Qobullar, rahmat. Salomat bo'linglar. Shashlikni sog'ingan obunachilar kommentariyaga yozib qoldiringlar. Sog'indik deb qo'ysalaring bo'ldi. Ko'mirni oldik, shashlikni oldik. Endi yo'lga otlanamiz. Albatta men bu onaxonda hali ko'rganim yo'q, chunki video orqali ko'rganman, shu Anvar aka borganlarida. Haqiqatan ham bu onaxonga juda og'ir. Yolg'iz yashaydilar. Yolg'izlik albatta faqat Allohga xos. Hech kim yolg'iz bo'lmasin. Tilagimiz ham shu. Mana shu yolg'izlarni, yetimlarni, bemorlarni, muhtojlarni mana chetda qoldirmayapsizlar, nazardan qoldirmayapsizlar. Qo'ldan kelgancha yordam berib kelyapsizlar. Yana bir bor rahmat. Qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha obunachilarimizga, yurtdoshlarimizga to'g'risi cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Men ko'pincha haliga kam so'rayman shu videolarimda e'tibor bersalaringiz, haliga like bosinglar, obuna bo'linglar deb kam so'rayman. Chunki oldin o'sha qilayotgan ishimni ko'rsataman. Agar qilayotgan ishim mana shu obuna bo'lishga arzisa, like bosishga, dislike bosishga arzisa, o'shanda bossalaring arziydi deyman. O'shaning uchun haliga men kam so'rayman, haliga obuna bo'lib qo'ying, like bosib qo'ying deb. Agar mana qilayotgan ishlarim oz bo'lsa-da, ana shu obuna bo'lishga loyiq bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasizlar degan umidda. Bo'lmasa sizlar kuzatib borasizlar. Sekin-sekin yo'l oldik biz. Mana shu Sardor aka bilan baraka topsinlar. Har kuni ertalab keladilarda xodimlari ishiga ketgandan keyin o'zlari Farg'onadan yozib keladi.
bekor o'tirmang, shu oz bo'lsa-da shu mana shu savobga sherik bo'lib, ihson qo'shilsin. Mana beminnat, mana har kuni mana shu mashinalarda xizmat qilyaptilar. Mana shu akamiz ham xalqlarga chiroy duo qilib qo'yasizlar. Musofirlar duosi ijobat deydi. Yo'lan sababiga mashinangiz tagidan shamollar o'tib tursin. Ichang g'amli ko'rmang, ishingizni rivojini bersin. Oma tan berdim, kamdan kam bunaqa insonlar kelib, o'zi davlatning ishida ishlasa-da vaqt ajratib, ko'ngilli bo'lib chiqish to'g'risi har kimning ham qo'lidan kelmasa kerak. Baraka topsin. Bo'lmasa sizlar kuzatasizlar, biz yo'ldamiz. Xudo xohlasa endi xonaxonga uylarga borgandan keyin videoni shu yerda davom ettiramiz. Xohlasa mana shu ehson qilgan barcha insonlarning haqlariga inshaalloh chiroyli qilib duolarni qildirishga harakat qilamiz. Mana sizlar, xudo xohlasa Mahbubaxon xola ekan ismlari, aynan mana shu Mahbubaxon xolamizni uylariga ham yetib keldik. Aynan Anvar akam shu va'da qilgan ekanlar, qo'ng'iroq qilaman deb. Mahbubalar, assalomu alaykum. Abet qo'yaling deb shashlik olib keldim sizga. Voy bolajonlar, ko'p yashanglar, tanjonlaring sog' bo'lsin. O'zingiz tinchmisiz? Rahmat. Mana bitta bitta o'zingiz turasizmi? Ha, bitta o'zim bolajon, bitta qizim bor, endi u qaynali. Bir oyda javob bersalar keladi. Keladi-yu ketadi ertasiga. Tog'am o'tib ketgandi. Tog'am o'tib ketdilar. Boshqa farzandlaringiz yo'qmi? Yo'q, boshqasi yo'q. Bitta qizingiz bor ekanda. Bitta qizim. Umrini bersin, vaqtini ko'ring. Tanjoningiz sog' bo'lsin. U endi shunaqa bir oyda bir turga keladi bolajonlarim. Endi mana shunaqa o'tiribman. Alloh sabr bersin sizga. Yolg'izmassiz. Xudo xolasini oldingizda biz qanaqa yordam bo'lsa, qanaqa ish bo'lsa tortinmay aytaverasiz. Ko'p yashanglar, tanjonlaringiz. Uylar issiqmi? Issiq, xudo. Kamchiliklar yo'qmi? Bolajon, yoqavering ko'mirdi, deyodi. Yoqib turibman bolajon. Ha, yoqavering mana, hozir ko'mir olib keldim yana sizga. Rahmat, ko'rib. Hozir olib kirib qo'yamiz, qo'rqmay yoqavering, tugab qolsa, yana aytsangiz, yana olib keberamiz. Nima kamingiz bo'lsa aytsangiz, xudo xolasa. Rahmat, sog' bo'linglar, bo'l bo'linglar. Men ham bolajonlar haligi kamchilik ko'rmay, o'zim tovuq tutib yashashga harakat qilamanda bolajonlar. Teoraga atrof mayag'ini endi qo'shni to'siyapti. Mayag'im to'silib qolsa, tovuqlarda bu narsalarni ko'paytirib, tashqariga chiqarmasdan bu yoqda fermer deyillari bor. Chiqsa endi bo'lmaydi, to'g'rimi? Mana uyimda boqib, haligi tuxumni ham o'zim yetishtirib yesam, hali sotsam, hali chamam bo'ladi, guruchim bo'ladi, oqyog'im bo'ladi deymanda. Endi shu endi iloji bo'lsa mana shu tevraga tarafim to'sishga yordam berasizlar xolos. Inshaalloh, xudo xolos. Xudo xolosda bolajonlar. Xudo sog' bo'lsin. Va topib yishda harakat qilaman deb yaxshi ko'ray endi. Har kim mehnat qilib yesa yaxshi, barakatli bo'ladi haligi. Bemarol o'tirib yeysanda, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Hali mehnat qilib yeganni kishirinda baribir. Ha. Cholmam yarimta noning bo'lsa, bir to'g'ram noning bo'lsa ko'chaga chiqma deganda. Ko'chaga chiqmadim bolajonlar, mana 3-yil ketyapti. 3 yil bo'lib to'g'ri o'tgan. Mana 1-3 yil ketyapti. Sentyabrda o'tgandi, 17-da. U yoqqa bu yoqqa chiqqanim yo'q. Manaqa kam deganim yo'q bolajonlar. Mahallaga qarab turadimi? Mahalladagilar ham qarab turibdi. Ularda bormay qatdim, endi kelib xabar olishyapti. Rahmat. Xudoga shukr. Hammani topganlari yaxshilik kunlarga nasib qilsin bolajonlarim. Tinch bo'laylik, sog' bo'laylik. Mehr oqibatlari ketmasin. Ha. Bola sizda bolajonlar bor ekan, umrlar uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Hamma imonli qullar bo'lsin bolajonlarim. Bolajonlar, o'g'il qizlarimiz ishlab toparman bo'lsin, mehnat qilib. To'g'rimi? Oq yo'l obro'y bersin, toparman bo'lsin. Shu musofirlarda yurib, shu o'zlarini bola chaqasidan, o'zlarini ro'zg'orlaridan orttirib, mana shunaqangi yolg'iz onalarga, yetimlarga, mana bemorlarga, muhtojlarga shu qo'ldan kelgancha ehson qilishyapti. Shu musofirdek yurtdoshlarimiz. Shu insonlarning haqlariga chiroyli duo qilib qo'yasiz, xolam. Rahmat. Allohim yurtimizni, yurtboshimizni omon qilsin. Shu safardagi bolajonlarimizni
shu toparman tutarman bolajonlarimizni, yurtimizdagi hamma bolajonlarni, musofir yurtda yurgan bolajonlarni ham tanjonlari sog' bo'lsin, umrli yoshlari uzoq rizqlari ulug' bo'lsin. Yurtimizga kelib ahli solih bo'lib, imonli qullar bo'lib Allohim gupillab do'llab yursin. Topganlariga baraka bersin. Dard ko'rmasin, g'am ko'rmasin bolajonlarim. Hamisha oq yo'l obro'y bersin. Qo'shganlar bilan qo'sha qarib, yuzlardan oshib yursin bolajonlarim. Hamisha oq yo'l obro'yidan bersin. Topganlariga baraka bersin. Yurtimiz, yurtboshimiz, mahalla ko'y, qarindosh urug' uyimiz bilan hammamiz imonli qullarda qatorda bo'lib oq yurib yurganlarimiz rost bo'lsin Allohim. Yerimiz barakatli bo'lsin Allohim. Hamisha sizdek aziz bolajonlarimizga oq yo'l obro'y berib, yo'llari ochiq, ishlari ilgari bo'lsin. Allohimda panohida bo'lsin. Shu safardagi bolalarimizga ham Allohim bergan ihsonlarini Alloh dargohida maqbul qilsin. Hamisha oq yo'l obro'y berib, biriga mingda bersin, miniga tumanda bersin Allohim. Tanjonlari sog' bo'lsin, dard ko'rmasin, g'am ko'rmay o'ynab kulib gupillab yurishsin. Allohu akbar. Endi to'xtab turing, men sizga bir narsa olib keldim, bizim o'g'li. Ha, rahmat, rahmat. O'zi ko'pmas. Ha, mayli. 4 donagina bir issiq shashlik ko'tarib keldim. Abi qilib oling. Tanjonlar sog' bo'lsin, umringiz uzoq rizqingiz ulug' bo'lsin bolam. Oq yo'l obro'y bersin. Yigit firim jilovida bo'ling. Allohimda panohida bo'lib, ulug' yoshlardan bersin. 107 ga kirgan otamizni chiroyli qilib izzatlarini, hurmatlarini olgandim. Shularda duolari sizlarga ham ijobat bo'lsin. Yuzlardan ostalaringa mehnat qilib charchamanglar, taomlar deb to'ymay, gupillab duvillab yuring. Oilangizdan tinch bo'ling. Sizni o'stirgan, katta qilgan yurt elga, mahalla ko'yga, ota-onangizga mingdan ming rahmat bo'lsin bolajonlarim. Duolarim ijobatli bo'lib kun ko'rib yer bosib topganlaringa baraka bersin. Alloh aytsin. Endi buni issiq uyga kirib qo'ying. Bizungacha ko'mirda tushirib qo'yamiz, ayna. Rahmat bolajonlar. Sog' bo'ling, tanjoningiz sog' bo'lsin sizga. Hammalaringiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr. Mashaqa duoga ko'tarilgan qo'llaringiz hech ham dard ko'rmasin. Ha, rahmat. Yolg'izman demay. Xudoga shukr. Xo'p, ona. Sizlarda ham bolalaringizga yolg'izmasman. O'g'ilbiz sizga, Xudo xolasa. Ha, shunaqa ahli solih farzandlarni juda ham orzu qilaman bolajonlar. Inshaalloh. Ha. Topganlaring yaxshilik kunlarga nasib bo'lsin. Alloh razı bo'lsin. Ha, yo'llaring ochiq bo'lsin, Allohning panohida bo'lib, hamisha unib o'singlar. Bu yuzingizdan nurda qaray, ona. Biroq chiroyli ekansiz. Ha, rahmat, rahmat. Ilohim sog' bo'ling. Hamisha mana chiroyli bo'lib yuring. Ha, rahmat. Ketingman. Ko'mirlar tushiray bo'lsin. Sog' bolajonlarim, sog' bo'linglar. Buni yig'im men narsa qilib chopasizmi? Ona, endi pishkini qo'ygani oson bo'ladi-da, bolam. Ko'proq solib yoqsam ko'mir ilashib yonadi. Ha, mashina qilib chopib olib kirib taxlaysiz. Baraka toping. Ha, ol bolajonlarim. Rizqlaring ulug' bo'lsin Allohim. Hamisha topganlaring yaxshilik kunlarga nasib qilsin. Bosgan qadamlaring hamisha qutlug' bo'lsin, barakali bo'lsin. Yurtimiz, yurtboshimiz tinch bo'lsin, mahallamiz, osmonimiz musaffo bo'lsin, yerlarimiz barakatli bo'lsin bolajonlarim. Hammalar mehr, oqibat, muhabbat nari ketmasin. Alloh akbar. Lekin shukr. Tan beraman sizga. Ona, sizga tan berdimmi? Shu yoshda erim men mashina qilib mana masjidda o'tirib chiroyli qilib mana g'o'zapoyalarni taqlab o'zingiz uchun endi ajoyib sog' bo'lsin. Rahmat bolajonlarim, sizlarga sog' bo'lsin. Yuzlarga kelinglar. Nechiga kirdingiz hozir? 60 dan oshdim bolajon. 60 dan oshdingiz.
64 ga ketyapmiz mana. Hali 100 ga kirishingiz kerak bilasiz-a? Ha, 100 ga kirishingiz kerak. Ha, aytganlaring bo'lsin. Ha, 100 ga kirganlarimda ham duo qilinglar. Duodan qo'lim bo'lmasin. Biz 100 ga kirganda siz duo qiling. Ha, Xudo xolasa. Xo'p. Asha 100 dan oshgan otamiz ham axir molga suv olib ketayotgan, qo'ltig'ida o't, qo'lida paqir bilan yurdi. Shuni duolarini oldim, Xudo xolasa. Sizlar ham undan ham ulug' yoshlarga kirib, guppillab duvillab yuringlar. Alloh haqqi. Sog' bo'ling. Mehnat qilib charchamay to'g'ri. Yana nima kamchiliklaringiz bor? Guppillab duvillab. Nima kamchiliklaringiz bor? Hozircha endi bor bolajon, Xudoga shukr. Bor, yeganim hali nimalar, yog'lar bor, olib keldilaring. Rahmat. Mana ko'mir bor, Xudo xolasi yoqib o'tirgan. Yana bir kelaman. Ona, kamchiliklaringiz bo'lsa ayting. Xudo xolasa mana yigitlar bor. Xudo xolasa Anvar akam salom aytvordilar o'zlari. Salomat bo'lsin, bor bo'lsin. Men va'da berib kelgan edim. Shu onaxonga ko'mir olib beraman deb borganda va'da bergan edim. Rahmat. Deb aytdilar, ertalabda shu borib, onaxon borlar borib, duolarini olib, qish ko'mirlarni tashab kelinglar deb jo'natdi. Endi ona sizni bezovta qilmay. Ha-ha. Ichkariga kiring. Ana shashlikni sovutmasdan issiqqina abid qilib olinglar ona. Mayli, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Sizlar ham sog' bo'linglar, bor bo'linglar. Bosgan qadamlaring qutlug' bo'lsin, yurgan yo'llaring ochiq bo'lsin. Yigit birim qo'llasin, azizlar madad qilsin. Yurtimiz, yurt boshimiz tinch bo'lsin. Shunday farog'on hayotimiz abadiy bo'lsin. Borligingizga shukr. Sog' bo'ling. Borligingizga shukr. Mana azizlar, ko'ryapsizlar, bugun ham oz bo'lsa-da mana bir xonadonga oz bo'lsa-da xursandchilik ulashdik. Albatta siz va biz. Men yana bir bor rahmatlarimni aytaman mana shu bizga yaqindan yordam berib kelayotgan barcha saxovatpesh insonlarga, qo'li ochiq insonlarga. Boringlarga shukr. Ilohim biringlarga ming bersin. Mana shunaqangi paytlarda mana yolg'iz onalarni, yetim yesirlarni, muhtojlarni, bemorlarni yolg'iz qo'ymayapsizlar. Sizlar sabab mana ko'pchilik sabab juda ham ko'plab xonadonlarga xursandchilik ulashyapmiz. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayrli bo'lamiz azizlar. Xo'p, sog' bo'ling.